Do'stlar, yana xonadonimizga ham kirib keldik. Kirganimizdan ulli hol bo'ladi. Dalan deymiz biz endi o'zlarimiz tilda. Bu yonimizda раковина место si, прихожка lari qo'yilgan. Eshiklarimiz demir yarma kapı eshiklardan qo'yilgan. Потолок larimiz figura bezatilgan, devorlarimiz ham moy shobradan qo'yilgan. Kirganimizdan birinchisi xonamizda zal bo'ladi. Гостиный. Гостиный ham moy shobradan chiqib turibdi. Потолок larimiz figura bezatilgan. Eshiklarimiz MDF eshiklardan qo'yilgan. Даже yana kelgan, do'stlar, shamollanish uchun, havolanish uchun ham tashlab o'tilgan toshlar. Bu yoqda спальня miz bo'ladi. Спальня miz ham keng tushgan. Boramiz кухня si. Кухня miz ham shunday ko'rinishda. Bu yog'imiz санузел imiz bo'ladi. Санузел imiz ham shunday tayyor holatda. Bu tarafimiz bog' tarafimiz bo'ladi. Bog' tarafimizda ham летний tualetlari bor. Bir de tapchanlardan yine. Shunday ko'rinishda, do'stlar. Hovli joyimiz MTSda joylashgan. 2 etaj, 150 kvadrat. Ikkinchi etajdan ham chiqib keldik. Bu yerda yana 3 xona joylashgan bo'ladi. И hovli. Birinchisi zalni usti zal bo'ladi. Bu yerimiz yana zalimiz. Zalni usti zal bo'ladi bu yer. Спальня usti детский спальня deb qo'yibdilar. Eshiklarimiz MDF eshiklardan, devorlarimiz moy shobradan chiqqan. Bu yoqda детский спальня si. Bu yerimiz детский спальня bo'ladi. Лестница miz quyma лестница taxtadan tushib ketilgan. 750 million deb turibdi. Kelishlardan yeri bor. Kimni qiziqtirgan bo'lsa, ekran nomerlarini qo'yamiz. Murojaat etsangiz, kelib ko'rsatib gaplashamiz.